Hammaga salom. Siz nima gap TV kanalini tomosha qilyapsiz? Hozirgi video Buyuk Amir Temur haqida bo'ladi va bu video Nima gap TV uchun maxsus dunyo yangiliklari kanali admini tomonidan tayyorlandi. Dunyo yangiliklari kanali stelkasini video ostidan topishingiz mumkin. Amir Temur, Temurbek. To'liq ismi Amir Temur ibn Amir Tarag'ay ibn Amir Barluq 1336-yil 9-aprelda Kesh, hozirgi Shahrisabz yaqinida Xo'ja Ilg'or qishlog'i, hozirgi Yakkabog' tumanida dunyoga kelgan. 1405-yil 18-fevralda Utrorda vafot etgan va Samarqandda dafn etilgan. O'rta asrning davlat arbobi Amir Temurning onasi Sakina xotun Buxorolik. Otasi Tarag'ay esa Barlos urug'ining oqsoqollaridan hamda Chug'atoy urug'ining beklaridan bo'lgan. Uning ajdodlari Kesh viloyatida hokimlik qilishgan. Shu bois Amir Temurning otasi Amir Tarag'ay ham yilida bir marotaba Ili daryosi bo'yida xon tomonidan chaqiriladigan il yurt beklarining qurultoyiga taklif etilar va u bunday yig'ilishlarda muttasil qatnashar edi. Bu haqda esa Sharafiddin Aliyazdiy ham ta'kidlab o'tgan. Tarag'aybek Piri Shamsiddin Kulolni ayniqsa chuqur ehtirom qilgan. Keyinchalik Shayx Kulol Amir Temurning ham piri bo'lgan. Tarag'aybek 1360-yil vafot etgan. Amir Temurning yoshligi Keshda kechdi. U 7 yoshga to'lgach, otasi uni o'qishga berdi. Amir Temur yoshligidan o'q maxsus murabbiylar ko'magida chavondozlik, ovchilik, kamondan o'q uzish, boshqa turli mashq hamda harbiy o'yinlar bilan mashg'ul bo'lgan. Shu asnoda Amir Temur tulporlarni saralab oluvchi maxsus chavandoz va dovyurak bahodir bo'lib voyaga yetgan. Amir Temur tabiatan og'ir bosiq, tiran fikrli, idrokli hamda nihoyatda zirak. Kishilardagi qobiliyat, fazilat, ayniqsa samimiyatni tezda fahmlab oladigan inson bo'lgan. Shu tufayli o'spirinlik chog'idanoq atrofdagi tengqurlari orasidan sadoqatli do'stlarni jalb qila olgan. Uning atrofiga bolalikdagi do'stlari Abbos Bahodir, Jahonshohbek, Qumori Inoq, Sulaymonshohbek, Sayfiddinbek, Hindushohlar to'planishib, birgalikda mashq qilar, musobaqalarda bellashar, asta-sekin navkar bo'lishib, harbiy bo'linma sifatida shakllanib borishgan. Keyinchalik ular Amir Temur qo'shinlarida lashkarboshlik darajasigacha ko'tarilgan. Amir Temur dastlabki faoliyatini qo'l ostidagi navkarlari bilan ayrim viloyatlarga xizmat qilishdan boshlagan. Ularning o'zaro kurashlarida qatnashib, jasorat ko'rsatishgan, janglarda g'olib chiqib, harbiy mahoratini oshirishgan. Dong'i butun Qashqadaryo vohasiga yoyilgan. Amir Temurning mahoratli taktika va usullari uni Mavronnahrning nufuzli amirlaridan Amir Xizr Yasovuli va Amir Qozog'oniylar bilan yaqinlashtirgan. Xondamirning yozishicha otasi Amir Tarag'ay Amir Temurni avval 1355-yil Amir Jokubarlosning qizi turmush og'iga, so'ngra o'sha yili Qozog'onning nabirasi va Amir Husaynning singlisi Uljoy Turkon xotinga uylantiradi. Keyingi turmush tufayli Amir Temur va Balx hokimi Amir Husayn o'rtasida bitim yuzaga kelib, ular Mo'g'ullarga qarshi kurashadilar. Amir Temurning Mavronnahrni birlashtirish yo'lidagi harakatlari 14-asrning 60-yillari boshlaridan boshlanadi. 1370-yilning 11-aprelida Chig'atoy ulusining barcha bek va amirlari, viloyat beklari, Termizning sayyidlari, shuningdek Amir Temurning yoshligidagi do'stlari Piri Said Barakaning ishtirokida o'tkazilgan qurultoyda Amir Temurni markaziy hokimiyat hukmdori etib saylashadilar. U hokimiyatni o'g'illari, nabiralari va yaqin kishilari ko'magida boshqardi. Samarqand poytaxt etib belgilanib, shahar va shahar devori ta'mirlanib, baland binolar barpo etildi. Eron, Ozarbayjon, Iroq, Shom, ya'ni Suriya ustiga 3 marta lashkar tortib, bu urushlar tarixda 3 yillik, 5 yillik va 7 yillik urushlar deb nom qoldirdi. 3 yillik harbiy yurishlar oqibatida G'arbiy Ozarbayjon, Iroqning shimoliy qismi, Gurjiston va Van ko'li atrofidagi yerlar egallandi. Amir Temur Kichik Osiyodan Samarqandga qaytgach, 1404-yil 27-noyabrda 200 minglik qo'shin bilan Samarqanddan Xitoyga safarga chiqdi.
biroq Xitoyga yurish Amur Timurning o'tirorda vafoti tufayli amalga oshmay qoldi. Amur Timurning jasadi Samarqandga olib kelinib, dafn qilindi. U Hindiston Xitoydan Qora dengizga qadar, Sirdaryo va Orol dengizidan Fors ko'rfazigacha bo'lgan yerlarni birlashtirib, ulkan markazlashgan davlat barpo etdi. Bundan tashqari Amur Timur davlatiga Kichik Osiyo, Suriya, Misr, Shimoliy G'arbda quyi Volga bo'ylari, Shimoliy Sharqda Balxash ko'li va Ili daryosigacha va Janubiy Sharqda Hindistongacha bo'lgan hududlarni bo'ysindirdi. Amur Timur davlatni huquqiy asos bilan idora etgan. Uning davlat ishlarini 9 ulushini tadbir, kengash, mashvarat, qolgan bir ulushini qilich bilan amalga oshirdim degan so'zlari buning yorqin dalilidir. Buyuk bobokalonimiz sharafiga Toshkent, Samarqand va Shahrisabzda haykallar bunyod etilgan. Amur Timur Fransiyani Usmonli turklar bosqinidan qutqarib qolganligi tufayli Fransiya birinchi bo'lib bobomiz sharafiga haykal bunyod etgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi.